Assalomu alaykum hammaga. Военный harbiy akalarimiz sariq обувь larimizni so'rashuvdi. Mana sariq 04 сапог imiz. Замш teri, подошва lari quyma. Ichlarigacha mana teri. Размер i 40 dan 45 gacha. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Mana bunisi кроссовка miz. Buni ham hamma yog'i toza teri, подошва lari quyma, ichlari баллоновый setkali. Buni ikki qavatligi ham bor. Mana buni подошва ikki qavat kauchikli. Ichlari сетка баллон. Toza замш teri, подошва lari quyma. Bularning размер i 40 dan 44 gacha, сапог imizniki 40 dan 45 gacha. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Bu подошва ikki qavat кроссовка mizni narxi 165 ming so'm. Bu подошва bir qavatli кроссовка miz 150 ming so'm narxi. Mana bu sariq 04 сапог imizni narxi 185 ming so'm. Bemalol telefon qilib заказ beraverasizlar. Hammalaringga rahmat, salomat bo'linglar.